aytishadiki, do'zaxiylarning ko'pchiligini ayollar tashkil etar ekan. Ularning safiga qo'shilmaslik uchun biz mu'mina ayollar nimalar qilishimiz kerak? Albatta, do'zaxiylarning safiga qo'shilmaslik uchun erkak bo'lsin, ayol bo'lsin, har bir mu'min va mu'mina Allohga iymon keltirib, iymon keltirishi lozim bo'lgan hamma narsalarga iymon keltirib mu'min bo'lgan kishilar Alloh taolo farz qilgan ibodatlarni qilishlari, halol degan narsalarni qilib, harom degan narsalardan tiyilishlari va shariatimiz tushuntirib bergan ko'pgina lozim amallarni hammasini qilishlari kerak. Endi savol, hamma erkak va ayol mu'min musulmonlarga farz vojib qilingan hamma narsalarni qilib turib ham yana ayollarni ichidan alohida do'zaxiylar ko'p bo'lib qolishi ma'nosidagi savol bo'ladi bu. Bu savolni kelib chiqishi va uni demak javobi payg'ambarimiz alayhissalotu vassalomning hadis shariflarida bor. Bu hadisi sharifni buyuk vatandoshimiz Imom al-Buxoriy rahmatullohi alayh, shuningdek Imomi Muslim, Imomi Tirmiziy, Imomi Nasoiy va Imomi Abu Davud kabi ulkan muhaddislar Hazrati Abdulloh ibn Umar radhiyallohu anhu dek buyuk bir sahobiydan rivoyat qilganlar. Ana shu rivoyatda quyidagilar aytiladi. An ibn Umar radhiyallohu anhu an an-nabiy sallallohu alayhi va sallam qol: Ya ma'sharan nisa'i tasaddaqna va aktharna al-istighfara fa inni ra'aytukunna akthara ahli an-nari. فقالت امرأة منهن جزلة جزلة وما لنا يا رسول الله أكثر أهل النار قال تكثرن اللعنة وتكفرن العشيرة وما رأيت من ديدلر يعني ابن عمر رضي الله عنه دن رواية قرغان حدثة جملة دن قيدة قدر أتلغان نبي صلى الله عليه وسلم اي أي الله جماعة sadaqa qilinglar, istig'forni ko'proq aytinglar, albatta men sizning ahli do'zaxning ko'pi ekanligingizni ko'rdim, dedilar. Ayollardan bir gapga usta ayol: Ey Allohning rasuli, bizga ne bo'ldiki ahli do'zaxning ko'pi ekanmiz, dedi. U zot sallallohu alayhi va sallam: La'natni ko'paytirasiz, erga kufr keltirasiz, dedilar. Mana bu hadisi sharifda payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallam ayollarga alohida bir tarbiya bermoqdalar. Odatda payg'ambarimiz alayhissalotu vassalom ayol kishilarning islomiy tarbiyasiga alohida e'tibor berishlari hammaga ma'lum va mashhur. U zot doimo muslima ayollarni ilm ma'rifatga chorlar edilar. Ayollar uchun alohida ilmiy majlislar o'tkazar edilar. Ularni o'zlariga xos va'z nasihat qilar edilar. Ana shundoq munosabatlardan birida u zot sallallohu alayhi va sallam mu'mina muslima ayollarga xitob qilib: "Ey ayollar jamoasi, sadaqa qilinglar, istig'forni ko'proq aytinglar. Albatta, men sizning ahli do'zaxni ko'p ekanligingizni ekanligingizni ko'rdim, dedilar. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallam bu ko'rishni, demak, qayerda ko'rgan degan savol bo'lishi mumkin. Bunga javob shuki, u zot Me'rojga chiqqanlarida ko'p narsalarni, jumladan do'zaxni ham, do'zax ahlining ko'pi ayol kishilar ekanligini ham ko'rdilar. Bu yerda ushbu hadisda o'sha ko'rganlari haqida gapirmoqdalar. Ayollarni do'zaxdan qutulish uchun sadaqa qilishga, ko'proq istig'for aytishga chorlamoqdalar. Ushbu vaziyatda Muhammad sallallohu alayhi va sallamning haqiqiy payg'ambarliklari, mehribon va mushfiq rahnamo ekanliklari namoyon bo'lmoqda. Chunki u zot sallallohu alayhi va sallam
bor gapni ochiqchasiga aytib, ayollarni to'g'ri yo'lga solish, saodatman qilish uchun qayg'urmoqdalar. Achchiq bo'lsa ham rostini aytmoqdalar. O'z manfaatini o'ylagan har qanday dohi, har qanday boshliq ham ayollar to'pi ichida turib bu gapni ayta olmaydi. Ular yolg'on yashiqni gapirib, odamlarni maqtab o'ziga e'tibor olishdan boshqa narsani o'ylamaydi. Haqiqiy murshid, ustoz esa ochig'ini aytadi. Muomalani to'g'ri yo'l bilan hal qilishga imkon qidiradi. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallam ayollarning do'zaxda ko'p bo'lishi haqida xabar berish bilan birga bu musibatdan qutulib qolish yo'lidan biri sadaqa berib, ko'proq istig'for aytish ekanini ham bayon qilmoqdalar. Bu xabarni eshitgan sahobiya ayol radhiyallohu anhalar o'zlarining chin mu'mina, fozila, oqila ayollar ekanliklarini isbot qildilar. Norozi bo'lib baqir-chaqir qilmadilar. Nima uchun undoq bo'lar ekan? Ayolligimiz aybimizmi? Demadilar ham. Rasul akramning gaplarini tasdiq qildilar. Unga butunlay taslim bo'ldilar. Lekin ilmiy majlis odobiga rioya qilgan holda ularning vakilasi xabarda kelgan musibatdan qutulish, do'zaxga tushishdan saqlanish yo'lini bilish niyatida ayollarning do'zaxga ko'p tushishlari nima sababdan ekanligini so'radi. Hadisda aytiladiki, ulardan bir gapga usta ayol: "Ey Allohning rasuli, bizga ne bo'ldiki, ahli do'zaxning ko'pi ekanmiz?" dedi. Berilgan savolning odobini qarang. Nima uchun biz do'zaxga ko'p tushar ekanmiz? Yoki shunga o'xshagan gap bilan emas, bizga ne bo'ldiki deb so'ralmoqda. Bunda o'zimizda biror ayib bordirki shundoq bo'lgan. O'sha ayib nima ekanligini bilsak bo'ladimi degan ma'no bor. Shuning uchun ham O'zot sallallohu alayhi va sallam la'natni ko'paytirasiz, erga kufr keltirasiz dedilar. Ya'ni qarg'ishni ko'paytirganingiz uchun, erlaringizga nisbatan yomon muomalada bo'lganingiz uchun shu ahvolga tushasiz dedilar. Bunda albatta mu'mina muslima ayollar uchun qarg'ishdan chetlanish va erining roziligini olishga urinishga targ'ib bor. Ayniqsa er bilan bo'ladigan muomaladagi xatolar ko'p va nozik bo'lgani uchun payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallam mana shu narsani bayon qilib tushuntirdilar. Demak, bu narsa payg'ambarimiz alayhissalotu vassalomning merojda ko'rganlariga asoslanib aytilgan narsa. Ayollarni bu erkaklardan ayricha ba'zi bir harakatlari tufayli ularni ichidan do'zaxga tushishga sazovor bo'ladiganlari bo'lishi mumkin ekan. Bu asosan qarg'ish so'zlarini ko'paytirganliklari uchun va erlariga itoat qilmasdan ularga nisbatan kufroni ne'mat qilganlari uchun bo'lar ekan. Bundan qutulib qolish esa xuddi savolda kelganidek, savolda demak ularni safiga qo'shilmaslik uchun biz mu'mina ayollar nima qilishimiz kerak deyapti. Demak, qarg'ishni tark qilish kerak. Erga kufroni ne'mat qilib itoatsizlik qilishni tark qilish kerak va iloji boricha qo'lidan kelganlar sadaqa qilib istig'forni ko'proq aytmoqliklari kerak. Har bir mu'min musulmon va xususan ayol kishilar astag'firullohni va unga demak astag'firullohsi bor boshqa zikrlarni ko'proq qilib yursalar juda katta xayr baraka borligi ma'lum va mashhur Qur'oni Karim oyatlaridan olingan ma'nolardan, payg'ambarimiz alayhissalotu vassalomning hadislaridan olingan ma'nolardan istig'forni xayr baraka uchun, gunohlarni mag'firat qilinishi uchun juda katta foydasi bor ekanligi ma'lum va mashhur. Demak, ana shu ma'noni biz yaxshi tushunib borishimiz kerak. Hammamiz va xususan ayol kishilar bunga amal qilib, yaxshilab demak shu narsani o'rniga qo'yib borsalar juda bir ulug' ish bo'ladi.